Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun yangi tovarlarimiz keldi. Saylon 315 ga 70 anchadan beri kutayotgan klientlarimiz bor edi. Mana yetib keldi. Kamalar. Kama 295, 225 kama. To'rtta ariqlisi. Aylos. Mana 20 silovli aylosimiz 164 K. Tonnasi 5 tonnalik. 20 siloy. 5 qavatsi. 5 tonnalik. 350 dollardan. 90 ming proberka garantiyasi bor. Qayerga qo'yilishi kerakligi. Lekin buni oldiga ham qo'yishadi. Universalda bu. Qarang. Aylos zavod judayam tushunarli qilib yozadi hamma ma'lumotlari bilan. Aniq taniq qilib. Protektorlar. 20 siloma. Bugun hozir shu bu yerda borlar hammasi уже tugadi, sotildi, ertaga yana keladi. Bu yoqdagi yondagi g'o'zalar ham xuddi shunaqa narigi tomoni bilan bir xil, faqat bu yerda shtrix kodi bor. Garantiya uchun mana shu shtrix kodini berasizlar. Yillari 26. Voy, yiqilma.